Sokinlik istagan ko'ngillar uchun Sakina kanali. Hayot so'qmoqlarida Qur'ondan saboq olinganida butun vujudi bilan Qur'ondan ibrat olishga intilar ekan, ruhi sal bo'lsa ham yengil tortib, yuragida umid uyg'ondi. Sabr qilish kerak. Axir qiziga juda go'zal tarbiya bergan. Shunday og'ir paytda Qur'ondan o'g'it olayotgani yaxshi bo'ldi. Yuragidagi olov tobora alanga olayotgan bo'lsa ham ancha tasalli oldi. Bu tasalli ham bo'lmaganda nima qilgan bo'lar edi? Mashinaning orqa o'rindig'ida o'tirgancha unsiz yig'lar ekan, yana o'sha so'zlar og'zidan tushmas edi. Bolajonim, yo'q, ularning tuzog'iga tushma. Otangga rahming kelsin. Yuragim dosh bera olmaydi axir. Menga bu azoblarni ravo ko'rma. Haydovchi imomni bu ahvolda ko'rib, uni qanday tinchlantirishni bilmasdi. Qizingizmi? Yoqub imom ko'z yoshlari ichida javob bera olmas edi. Sal turib zo'rg'a ming'irlab dedi. Ha, qizim. Haydovchi xafa bo'lib davom etdi. Sizni tushunib turibman. Hozir qaniydi, qizim bo'lmasa edi deyotgandirsiz. Yoqub imom ko'z yoshlarini artib, yo'q. Unday deb o'ylaganim yo'q. Yomon bo'lsa ham u meni bolam. Bunday deyishga haqqim ham yo'q. Menga farzand bo'lishni men hal qilmaganman axir. Oldindagi mashina Lolali mahallasiga kelgach, ko'p qavatli uyning qarshisida to'xtadi. Qizim mashina haydovchisi bilan qo'l berib xayrlashgach, savdo rastalariga kirib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Yoqub imom uyga qaytganida bir ahvolda edi. Kechgacha goh borib savdo qildi. Gohi uyga kelib yotdi. Bo'lgan voqeani hatto ayoliga ham aytmadi. Qiziga aytib qo'yishidan cho'chidi. Yoqub imom esa bugun ko'rganlarini qiziga bildirmay, uni oldingi holatiga qaytarish niyatida edi. Agar qizi otasining hamma narsadan xabardor ekanligini bilib qolsa, uydan qochib ketishi mumkin edi. Unda ham qizini yo'qotar, ham dushmanlari g'olib kelgan bo'lardi. Kechki payt qizi kelganida qizi bilan gaplashib olishga turli yo'llar qidira boshladi. Keyin tabassum bilan qiziga dedi: "Kel qizim, bugun dasturxonni sen tuza, farzandim tayyorlagan kechki ovqatni yeb bir maza qilay." Shunday degancha u qizining yuziga tikilib, uning xayollarini anglay olishga intilar edi. Fatima otasining unga bunday chiroyli ohangda so'zlashidan mamnun bo'lib, darrov rozi bo'ldi. Demak, otasining hali hech narsadan xabari yo'q. "Xo'p bo'ladi, dada, darrov tayyorlayman." Yoqub imom esa unsiz yig'ladi. Qizi, "Mana necha oylar o'tdiki, anchadan beri endi dada" dedi. Fatima shoshib-pishib dasturxon tuzay ketdi. U dadasining odatini yaxshi biladi. Xufton namozidan oldin ovqat yeyilishi sunnat hisoblanadi. Usoma ham yetib keldi. Yoqub imom o'g'lini quchoqlab hol ahvolini so'radi. U o'g'li bilan do'st bo'lishga qaror qilgandi. Dasturxon atrofiga to'planishganida esa imom ichidagi dardu alamlarga qaramay, ko'tarinki kayfiyatda ko'rinishga intildi. Ayoliga qarab gapirardi-yu, lekin u gaplar aslida qiziga qaratilgan edi. Bugun savdo juda yaxshi bo'ldi. Shu ketishda davom etsa, yaxshi bir joyga ko'chib o'tamiz. Qizimga bu yer yoqmadi. Nega endi farzandimning aytganini qilmas ekanman? Qizim eng go'zal narsalarga loyiq-ku, shundaymi? Men qizim uchun ham, o'g'lim uchun ham kechani kecha, kunduzni kunduz demay ishlayman. Fatimaning yegani bo'g'zida tiqila yozdi. Sal kech qolmadingizmikan, dada? Nega kech bo'lar ekan? Zarar ishning qayeridan qaytilsa ham foydalidir. Faqat qaytishni bilish kerak. Qiziga u bu xato ishlaringdan qayt deyotgandi. Yonayotgan ruhi bilan dedi: "Bandamiz. Hammamiz xato qilamiz. Qanchadan qancha odamlar bor. Oxirgi daqiqalarda xatolarni tushunib yetganlar. Aslida mening unchalik katta xatolarim yo'q-ku, lekin sizlarning shikoyatlaringizga quloq solmaganim uchun
sizlarni qiynab qo'yganim uchun o'zimni aybdor hisoblayman. Men xatoyimni tuzataman. Chunki men o'zimga oid xatolarni tuzatishga javobgarman. Siz ham o'zlaringizga oidlarni tuzatishga mas'ulsiz. Bu gaplardan so'ng jimjitlik hukm sura boshladi. Yoqub imom asta bildirmay Fatimani kuzatar. Qizim bu gaplarimdan o'ziga biror xulosa chiqarib oldimikan deb o'ylardi. Qaniydi, qizining qalbida zarracha pushaymonlik hissi bor yo'qligini bilolsaydi. Uni qutqarish umidi ortar edi. Biroq qizi hech ham sir boy bermasdi. Umuman to'g'ri yo'ldan ozgan bo'lsa-chi? Yoqub imom bu savolni eshitib ko'ngli ko'tarildi. Demak, qizi o'zini yo'ldan adashgan hisoblar, bu yo'ldan qutula olamanmikin deb o'ylayotgan edi. Shuning uchun u ehtiyot bo'lib va ma'noli gapirishi kerak edi. Adashsa-yu, aqlini yig'ib olib, to'g'ri yo'lga qaytsa, o'zini qutqara olgan bo'ladi. Tunov kuni gazetada o'qib qoldim. Bir kishi o'zini Bo'g'oz ko'prigidan tashlabdi. Dengiz tomon sho'ng'ir ekan o'z joniga qasd qilib, noto'g'ri qilayotganini tushunib yetibdi. Yuqoridan sakraganda suv qattiqlashar ekan-ku, buni bilgani uchun yigit suvga yaqinlashib qolganda havodan bir umbaloq oshib, keyin o'zini suvga otgani uchun hatto burni ham qonamay sog' omon qolibdi. Buni qarangki, pushaymonlik kechroq bo'lsa ham o'z foydasini ko'rsatar ekan. Umuman yo'ldan ozganlar uchun vaziyat qanday bo'ladi? Agar o'sha yo'lda qolib ketsa, narigi dunyoga shu tarzda ketadi. Lekin o'lim kelmay, o'zini qutqara olishi ham mumkin. Yoqub imomning qalbida necha oydan beri endi og'zini ochgan qizining gaplaridan ancha umid uyg'ondi. Bo'ldi. Agar qizi yo'ldan adashgan bo'lsa ham, qizi xatolarini tushunib yetadigan bo'lsa, uni kechirar va uning xatolarini hech ham yuziga solmas edi. Taomdan keyin qalbidagi umid nurlari ila masjidga tushdi. Oradan kunlar o'tdi. G'am va umid orasida yashayotgan edi Yoqub imom. Bir kuni kechki payt do'sti Ahmad uni chaqirganini eshitib pastga tushdi. Tinchlikmi Ahmad? Nimadir bo'ldimi? Ahmad juda g'amgin va parishon holda edi. Yoqub imom zinalardan shoshib tushar ekan so'radi. Nima bo'ldi? Kimdir o'lib qoldimi? Ahmad uning ko'zlariga alam bilan qaradi. Sening uchun o'lim bilan barobardir do'stim. Nima bo'ldi, tezroq gapir, bo'lmasa yuragim to'xtab qoladi. Ahmad bo'lsa endi yig'lay boshlagan edi. So'rama do'stim, senga noxush xabarim bor. Qanaqa xabar? Qanday aytishni ham bilmayman. Aslida bu gapni senga aytish juda og'ir, lekin aytishga majburman. Yoqub imom birdan qizining uyda emasligini esladi. Nima? Qizim o'ldimi? Aytadigan gapim o'limdan ham mutqish. Bu gapni eshitgandan ko'ra qizingning o'lishini afzal ko'rar eding. Yoqub imom gap nima haqda ekanligini angladi. Demak, u qizini ochiq sochiq yoki biror yigit bilan ko'ribdi. Yo'q, qizim nima qilgan taqdirda ham, uni qanday holda ko'rgan bo'lsang ham, meni o'limi chalik yondirmaydi. Qaytaga shu ahvolda dunyodan o'tishi meni ko'proq ezadi. Chunki hali umid bor, chiqmagan jondan umid. Qizimni qayerda va qanday holda ko'rding, Ahmad? Sen uchun eng alamlisi o'lim ekan. Unda ayta qolay. Bugun qizingni mini yubkada ko'rdim. Ro'molini yechgan, bo'yangan, ko'rsang taniy olmaysan. Bilaman. Nima? Bilasanmi? Ha, Ahmad, bilaman. Uni kuzatib borgandim. Yo'lda ro'molini yechib oldi. Ro'molini yechgandan keyin agar ixlosi bo'lmasa, mini yubka ham kiyadi. Xo'sh, seni ko'rganingni bildimi? Bildi. Dadamga aytmang deb rosa yolvordi. Lekin men qanday qilib aytmay? Axir bu senga xiyonat bo'lar edi-ku. Yoqub imom yana yig'lay boshladi. Eshitishimni xohlamaganidan, demak hali umidi bor. Iltimos, menga aytganingni bilmasin va uni o'sha ahvolda ko'rganingni ham hech kim bilmasin. Albatta hech kimga aytmayman, do'stim. Odamlar bilsa nima deydi axir? Aslo aytmayman. Yoqub imom yoshli ko'zlarini do'stiga tikib, "Yo'q, men odamlarni emas, qizimni o'ylayapman. Uning ro'molini yechib, kundan-kunga yo'ldan ozayotganini bilsa,
qizimni to'g'ri yo'lga solish umidim qolmaydi. Ahmad do'stining sabru irodasiga hayron qolgandi. Bu qanday ota bo'ldi? Umrida hech qachon bunday otani ko'rmagan edi. Ular ikkalalari ham masjid tashqarisida tik oyoqda turishar edi. Yoqub imom masjidning o'rtaroq qismi tomon yura boshladi. Ahmad, endi sen bora qol. Qizim bizni ko'rib qolsa darrov sezib qoladi. Xo'p bo'ladi. Lekin bu yog'iga nima qilmoqchisan? Avvalambor savdo ishim yaxshi ketsa, boshqa joyga ko'chib o'tamiz. Qizimning qo'liga ko'proq pul beraman. Ishdan bo'shatib olaman. Bular balki choramasdir. Lekin hozir boshqa qanday yo'l tutishni ham bilmayman. U hali nomusini yo'qotib bo'lganicha yo'q. Balki o'ziga kelib qolar deb harakat qilyapman. Sabr va matonatingga hayron qoldim. Alloh o'zi quvvat bersin. Sog' bo'l Ahmad. Ba'zan o'zim xato qilyapmanmi deb o'ylab qolaman. Bir gap bor-ku. O'liklar tiriklarni holva yeyapti deb o'ylar ekanlar degan. Shunga o'xshab odamlar o'ylaydiki, imomlarning hech ham g'ami bo'lmaydi, xato qilmaydi deb. Ular bizga, biz ularga boshqa-boshqa dunyolardan qaraymiz. Hozirgi gaplaring menga quvvat bag'ishladi. Kayfiyatimni ko'tardi. Demak, to'g'ri yo'lda ekanman. Alloh foydali gaplarni gapiradiganlarni sevadi. Qani endi bora qol. Mashhur shoir aytganidek, endi men yolg'iz yig'layin. Kunlar shu tarzda o'tib bordi. Yoqub imom hech qanday chora topa olmayotgan edi. Ertalab tong sahardan yana aravasining boshida xaridor poylar ekan, boshqa tarafdan hali ham qizini o'ylab yum-yum yig'lardi-yu, ko'z yoshlarini ichiga yutar edi. Birdan do'sti Ahmadning kelganini payqab qoldi. Biroz suhbatlashganlardan so'ng o'y-xayollari bilan o'rtoqlashdi. Allohga shukr do'stim. Garov pulini ham yig'ib qo'ydim. Tavba. Ba'zi uy egalari Allohdan qo'rqishmaydi ham. Garovga tilla beraman desam olmayapti ham. Men u uydan ketayotganimda garov pulining hech qanday qiymati qolmas yoki elektr haqini to'lab qo'yishim kerakmish. Ha, shunaqa ekan. Tillani ola qol. Mayli. Shu pulidan qutulib olsam, keyin tilla oladigan biror boshqa uy qidiraman. Topolmasang-chi, topgunimcha qidiraman. O'z prinsiplarimdan voz kecha olmayman. Hamma senday bo'lganda-ku, uy egalari bunchalik adolatsizlik qilmas edi. Nima qilay? Qancha million so'mlarni shu yerga sarfladim. Olayotgan kira haqqim o'sha sarf xarajatlarimni qoplamayapti-ku deyishadi. Yo'q, ular noto'g'ri fikrlashyapti. Tikkan pullari faqat kira haqqidan kelmaydi-ku. Mulkining qiymati ham yil sayin oshyapti. 1 milliardlik yer 8 milliardga ko'tariladi-yu, u bo'lsa nuqul kira haqqini hisoblaydi. To'g'ri aytasan. Men ham bittasiga shu gapni aytsam, sen mulkimning hisob-kitobini qilyapsanmi dedi. Yoqub imom o'ychan holda nimadir qilishimiz kerak dedi. Ahmad ham imomga ma'noli qarab qo'yib, to'g'ri aytasan. Nimadir qilish kerak deya javob berdi-yu, so'ng mavzuni o'zgartirish niyatida, "Xo'sh, o'zingda boshqa nima gaplar?" deb so'radi. Ahmad Yoqub imomni biror boshqa mavzuda gap ochadi deb o'ylagan edi. Lekin imomning fikru xayolida birgina o'y edi. Hammasi o'sha-o'sha. Kundan-kun qizimni yo'qotib boryapman. Lekin qo'limdan hech narsa kelmayapti. Tavba. Fatima dinidan voz kechdimikan? Yo'q do'stim. Qizim dinsiz emas, lekin u dinini sevmaydi. Allohga ham, Qur'onga ham ishonadi. Lekin unga go'zal ko'rinayotgan dunyoning haqiqiy yuzini ko'rmagani uchun diniy hukmlarni yoqtirmaydi. Dinsiz bo'lishni istamaydi-yu, baribir o'zini dinsiz hayotga otadi. Noto'g'ri ta'lim berdik, do'stim. Xato qildik. Din o'rgatyapmiz deb savob yoki gunohlardan so'z ochdik. Makruh mubohlarni esa chetlab o'tdik. Oq yoki qorani o'rgatdik. Qolgan ranglarni berkitdik. Bolani har tarafdan siqdik. Kulsa ham, yig'lasa ham aybdor sanadik. Boshqalar esa Allohning diniga zid ravishda unga rangin dunyoni ko'rsatdi. Bir muddat nima deyishni bilmay, so'ngra yana davom etdi. Nimalarnidir xato tushuntirdik, xato qildik. O'zgalar bolalarning dardi bilan yoribman u, o'z bolamni unutibman. U ham endi o'shalardan foydalanyapti. Nega aybni doim o'zingga to'nkaysan?
Nima, hamma ayb sendami? Qizing aybsizmi? O'zingni bunchalik qiynama. O'zgalar haqqini yeyish haqsizlikda. O'z haqqiga xiyonat adolatsizlik emasmi? Inson o'z qadrini ham bilish kerak degan sen emasmi deng? Qizing senday otaning qadriga yetmay, o'zidan ketyapti. Men axir uni aybsiz demadim-ku. Shunday yo'l topishim kerakki, u ham, men ham xatoyimizni tushunib yetaylik. Lekin Nuh alayhissalomning ham farzandi dinsiz edi. U nima? Otasining xatosi sababli dinsiz bo'libdimi? Yo'q. Ba'zi farzandlar kattalarning xatosini qurol qilib olib iymonsizlik qilishyapti. Sen o'zingni bunchalik azoblama. Gaplaring to'g'ri, lekin mening qizim dinsiz emas. Dinsiz bo'lishni xohlamaydi ham. Bolamning dardi boshqa dedim-ku. Muhit ham bolamga ancha ta'sirini ko'rsatdi. Men ham islomni boricha singdira olmadim shekilli. Nimadir bo'ldi-da. Alloh yordamching bo'lsin, Ahmad. Boshqa nima ham deya olardim. Xafa bo'lma-ku. Juda sergapsanda, o'rningda bo'lganimda shuni qangi dodini berib kaltaklar edimki, o'zini kasalxonada ko'rar edi. Yo'qol, qayerga borsang bor. Meni sharmanda qilishga nima haqqing bor derdim. Yoqub imom ko'zlari to'la yosh bilan javob berdi. Sen oson yo'lni tanlagan bo'lsang, men nima qilay? Nima qilayotgan bo'lsam ham, bolam meni sharmanda qilgani uchun emas, uni to'g'ri yo'lga solish uchun harakat qilyapman. Sen o'z oringni o'ylayapsan. Men borib dinimni boshidan o'rganaman u, qayerda xato qilganimni topaman. Chuqur nafas oldi-yu, yig'lamsiragan ohangda gapini davom ettirdi. Albatta, ungacha bolamdan asar qolsa va men hayot bo'lsam. Davomi bor.